Hey jononim ey. Ukog'ar. Rapper. Rapper. Sizga shuncha pulimiz bo'lsa, pachka shuncha pulimiz bo'lsa, millioner bo'lib ketasiz. Nima bu ish ketmayapti? Sizlar bu qayerdan ish ketsin axir, brigad? Nima ochuvlanasiz? Ishlangda ishlagan. Men instrument ish bo'laman. Instrument olib kelsang ishlayman. Keldim qo'y kuni arendaga bir ikkita. Arendaga instrument ama sotib ol bir ishlayga, qaytarib olib ket topgan arenda. Pul yo'q hali. Qarg'alar pulni bermayacak kor. Mana shuni quyinglar beraman dey. Qayerdan olayin men? Arzon, arzon bo'g'anaz, aksiya bo'g'anaz borib ol instrument. Qayerda? Mana Umid ustada, Marinada. Jur meni az meni olib boraman, meni oldimda sen. Qo'g'ar siz shu bir bola qilishingizga borishingiz kerak, shu jonboshdagi samsidan jeb kelishingiz kerak. Samsidan emas, sen ol be instrument ishlab bo'lmaydi. Non qo'lga bir taxta ber qo'y. Taxta ish bo'laman. Boramizmi? Boramiz. Adres bilasizmi? Hayır. Ovshirek ko'nglim to'q. Jir bor, be instrument ish bo'lmaydi. Jir oldima tush. Dilam dilam dilame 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 gulame gulame gulame. Kelganda axir. Ishonerli, men Gulistonda ishonerli. Xalos yo'q. Naqa bular bachaga tushunaman, bular ko'mirchi ko'radi. Yo'q, men aldayman, aldayman. Deb olib kelishman. Kisangizda ko'p pulimiz qolib ketadi. Ha? O'zlari ko'rsin, odamlar o'zlari baho bersin. Shunda borib ko'ring, garantiyasini berasiz, farq yo'q. Sonra bir aytib qo'ying, tushuntiring. Men brigadim bo'ladi meni. Ko'rsatamiz. Sen hali gap maqtash emas, maqtash emas, jiring. Maqtash emas. Hech bloglarga ishonmayman, siz o'zingiz aytib qo'ying. Yangi tovarlar. Yangisini ko'rsatamiz. Yangisini ko'rsatamiz. И arzon bo'lganini ko'rsatamiz. Okey. Shu ikkitasini 3600 rubl qo'yamiz, ikkita batarkani. Shularmi? Aynen. Xohlasangiz sug'orsang, bolgarkasini ham, bunisini ham, любойni mana shu yerda. Men ham ishlayman. Men aytdim-ku, kisangizda pulimiz ziyod qolib men yangi ish ko'taman. 8000 shuni hammasi. Mana shu bolgarka men yangi ish ko'taman. Polni baliqlar sunnat qilib chiqaman. Suvda ishlasam. Qarang, qilasizmi? Qarang. Buna lazerlar ham hammasini, buna 3000 ga buna lazerni qarang. Ikkita batareyka mana shunday moshni garantiyasi bor, mana cho'tki. 4,5 mingdan tushganlar. Instrument olmasangiz men ishlamayman brigad. Men shu yerga keldim. Buni komplekt necha pul Umatayni? 8000. 8000 rublga mana bitta munosib gakaviyor, sho'kaviyor, to'rtta batareyka. Buni eng ajablanarlisi suvda ishlaydi ekan. Ko'rdingmi? Bolgarka ham suvda ishlaydigan chiqadi. Bitta olsang to'rtta ishga zaryadni ko'rsatadi. Ha, narxini aytib o'tdi, boshqa liboy azonni qarayman. Garantiyasini ko'rsin. Garantiyasi bular 6 oy. 6 oygacha shu kuyib qolsa olib keladi, almashtirib berasiz. Olib keladi, almashtirib. Yangi yangi berasiz. Bunalar ham 3000, shu 4000 dan 3000 ga, lekin 4 kun. Shuni ham aytib qo'y, yana bir oydan keyin videoni ko'raman. 4 kun nechinchi qadar bu video? Oxirgi kun уже bazar kun qilib qo'yamiz. Уже просто o'z kачествосini bilamiz, shuning uchun garantiya berib, спокойно nima deydi, qo'rqmasdan haqiqatan ishlayman. Naborlarni ham 3000 ga 2000 qilib qo'ydik. Bular kimga nasib qilar bilmayman. 94 mi, 78 mi, 82 hammasi ular 2000 dan qarang. 2000, buni ham 2000. Shu polni komplekt. Kilasi 6,5 6 kilo ishlab uyga jo'natadi kimdir. Uni ham tushunsin. Buni 3,5 ming. Bular hammasi shu 26 qadar destik. Ha, hammasi undan keyin yana ko'tariladi. Undan keyin ko'tariladi. Suhbat qilingizlar. Mana endi qarang, mana qarang. Usta, mana qarang. Voqea reperning kanalidan keldim desa, endi aksiya bormi? Mana shu aksiyalar destut qiladi. Sizning kanalingizdan keldim desa, mayli yana bir 5 kun qo'shamiz. Yana bir 5 kun qo'shamiz. Oyding oxirigacha kelamiz. Mening kanalim yo'q, ya kanal ochsam aytsam bo'ladimi? Shu 5 kun ichida ham sizga o'zi 2000? Mana shundan agar qaysi o'zi 3 kun oldin Usmon kelganda 400 edi, ada bo'lib yana partiya olib keldik o'zi. 2000 deydi jigarlarim. Oyding oxirigacha men patishlerim uchun keyingizdan men Umid ustadan olib ketingizlar. Shot 5 shot ishlat ko'rsatishim o'zi hamma ko'rib bo'ldi. Suvga deymi, любой xil haliga 30 sangiz tartadi. Telefon nomer keyin birov yarim ko'tarmay qolsa, повторно telefon qilaveringizlar WhatsAppga, boshqasiga, chunki undan Dastavkasi ham bormi? Dastavka Tojikistonga bor, Rossiyaga, любой joyga jo'natamiz. Dastavkasi bor ekan. Marsga desa ham yo'q, Elon Muskga telefon dastavkasi bor. Platni. Platni. Platni Tojikistonga 100 rubl kilasi. Kilasi 100 rubl. Bunun hammasi Tojikistonga bunaqa. Уже bunlar rodaki urilgan birov. Rossiya sezon ha? Sezon kelyapti-da. Keldi bergan. Men keldim, sezon keldi. Shpaklovka bor ekan, tayyor bo'l. Tak что sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hammaga rahmat, jonlaring zamon bo'lsin, nima degan.